agar videoni ko'radiganlar orasida Polshaga o'qishga keladiganlar bo'lmaydigan bo'lsa, bu faqatgina vaqtlaringni sarflash bo'ladi xolos. O'shaning uchun bemalol boshqa videoni ko'rishlaring mumkin. Bu video faqatgina Polshaga o'qishga keladiganlar uchun bo'ladi. Unday bo'lsa boshladik. Assalomu alaykum hammaga, yangi vlogga xush kelibsizlar. Qalaysizlar? Tuzimisizlar? O'qish, ishlar hammasi yaxshimi? Mana bugun 31-iyul, xolislar bilan birgalikda universitetga boramiz. Qolganini keyin gaplashamiz. Hozir universitetga kelib ma'lumotnoma oldim. Endi hozir video nomidan ko'rganlaringdek va yuqorida aytib o'tganimdek, nima sababdan bu universitetga keladiganlar uchun muhim bo'lishi va nimaga ushbu ma'lumotnoma olganimda hammasini hozir tushuntirib beraman. Menimcha bu narsalarni universitetda o'tirib tushuntirgandan ko'ra uyga kelib bafurcha tushuntirish to'g'ri fikr bo'ladi. Oxirgi paytlarda men bilan ko'pchilik bog'lanib, Polshada o'qib turgan universitetlarni qanday qilib boshqa universitetga almashtirish, ya'ni boshqa universitetga qanday ko'chirish mumkinligi haqida savollar berishyapti. Buni sabablarini so'rab keladigan bo'lsangiz, asosiy sabablardan bittasi bu universitet o'zlari xohlagandek bo'lib chiqmagan yoki bo'lmasa universitet ularga maqtalganidek bo'lib chiqmagan. Endi universitetlar maqtalganidek bo'lib chiqmagan deyishim bilan nima demoqchiman? O'zi meni fikrimcha universitetlarga 3 xil yo'l bilan keladi odamlar. Birinchisi agentliklarga borib o'sha universitet haqida ma'lumot olib keyin keladi va yana kimdir qarindosh urug' tanish bilishlarni tavsiyasi bilan o'sha universitetga keladi. Yana kimdir o'zi qiziqib internetdan qidirib topib hamma ma'lumotlarni shu yo'l orqali keladi. Menimcha 3-uchinchi tur, ya'ni o'zi internetdan qidirib topib o'sha universitetga keladigan insonlarda universitet yoqmadi yoki o'zim kutgandek bo'lib chiqmadi deydigan gaplar unchalik ham uchrayvermaydi. Lekin qolgan 2 tur, ya'ni agentlik orqali va tanish bilishlar orqali kelgan insonlarda mana shu o'zim kutgandek bo'lib chiqmadi yo maqtashganidek bo'lib chiqmadi deydigan savollar juda ko'p bo'ladi. Endi men shularga o'zimni maslahatlarimni berib o'tmoqchiman. Birinchi maslahatim, kim qaysi universitetni qanchalik maqtagani bilan o'sha universitetga hujjatlarni topshirishdan oldin shu internetga kirib universitet haqida hamma kerakli ma'lumotlarni olishni tavsiya qilaman. Kimnidir maqtaganiga yoki kimnidir gaplariga ishonib turib bu hujjat tayyorlashni boshlab yubormanglar. O'sha internetga kirganlaringdan keyin har bitta universitetni o'zini shaxsiy sahifasi bor. O'sha joyga kirsalaring hamma ma'lumotni topasizlar. Agarda mobodo yana qo'shimcha qanaqadir o'zlaringni qiziqtirgan savollaring bo'ladigan bo'lsa, o'sha universitetni sahifasida bog'lanish uchun telefon nomer yoki bo'lmasa email adreslari yozilgan bo'ladi. O'sha email adreslariga yozishlaring mumkin, uzog'i 1 yoki 2 ish kunida sizlarga javob keladi. Endi agentliklarni gapiradigan bo'lsak, agentliklarni yomon demoqchi emasman. Agar dokument tayyorlash bo'yicha unchalik ham nimasi tajribaga ega bo'lmasangiz yoki yaqinlaringiz bu kimda ko'rmagan bo'lsangiz, agentlik bilan ishlashni tavsiya qilaman. Chunki agentlik qaysi vaqtda qaysi hujjat kerakligini juda aniq biladi va o'sha paytda sizga aytadi, o'sha hujjatni olib kelib berasiz. To'g'ri, xizmat pullik, lekin baribir menimcha xizmatiga arziydigan pul. Lekin bitta narsani ham unutmang. Ko'pchilik agentliklar faqatgina o'zlarini kontrakti bor bo'lgan universitetlarga jo'natadi talabalarni. U kontrakti bor bo'lgan universiteti o'rni balandmi, o'rni pastmi, yaxshimi, yomonmi farqi yo'q, o'sha universitetga jo'natishga harakat qiladi, chunki u bilan kontrakti bor. O'shaning uchun misol uchun siz agentlikka borib turib, shunaqangi Polshaga o'qishga ketyapman, lekin qaysi universitetga borishni bilmayapman deydigan bo'lsangiz, agentlikdagilar sizga o'zi kontrakti bor bo'lgan universitetlar ro'yxatini beradi va
u qo'ldan kelgancha o'sha universitetlarga qiziqtirishga harakat qiladi. Chunki ular o'sha universitetga talaba jo'natsa, ular uchun kontrakt uchun yaxshi bo'ladi. Bu yil O'zbekistondan Polshaga kelayotgan talabalar ko'pchiligi menga yozishyapti, mana shu universitetga topshirdik, mana shu universitetga ketyapmiz deb. Endi ulardan o'sha universitet haqida so'raydigan bo'lsalaring, ko'pchiligi afsuski ko'p ma'lumotga ega emas. Bitta narsani bilib qo'yinglar, agar elchixonaga kirganlaringda viza olish uchun ko'p ma'lumotga ega bo'lmasalaring, misol uchun qaysi universitetga ketyapsizlar, qaysi shaharda, qaysi yo'nalishni tanladilaring, shu kabi savollarga yetarlicha javob berolmaydigan bo'lsalaring, viza olish darajalaring ancha kamayib ketadi. Endi ayrimlar aytishdi, keladigan universitetlari shu Polshada eng o'rni baland universitetlardan ekan, shunaqangi imkoniyatlari bor ekan deb menga aytishdi. Vaholanki, ular keladigan universitet hali universitet ham emas, ular oddiygina bitta akademiya xolos. Ularga shunaqangi qiziqtirib aytishgan, endi agentlik aytganmi, u tanishlari aytganmi, o'shaning uchun sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, kimdan eshitsalaring ham o'sha universitet haqida ma'lumot, internetga kirib o'sha universitetni qidirib, to'liq ma'lumot olib, keyin harakatni boshlanglar. Ikkinchi maslahatimni beradigan bo'lsam, Polshaga keladigan ko'pchilik hozir uyg'onlaydi. Polshaga keladigan ko'pchilik talabalar oddiy universitetga topshirib boraman. Ya'ni misol uchun o'zlaring ham bilganlaringdek, oddiy universitetlarda ham narxlari ham sal arzonroq bo'ladi ko'p holatlarda. O'shaning uchun kontrakti arzon bo'lgan universitetga boraman. Keyin o'qishdan tashqari ishlab yoki bo'lmasa o'qishga bormasdan turib ishlab, keyinchalik yaxshiroq bo'lgan universitetga ko'chirib olaveraman degan rejasi bor ko'pchilikda. Endi bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bitta ishga kirganlaringdan keyin hamma joyda, deyarli hamma joyda kontrakt tuziladi. Va u kontrakt har doim yangilanib turadi. Misol uchun men ishlaydigan joyda mana 9 oydan beri ishlayapman deyarli. Har 3 oyda yangi kontrakt keladi va har yangi kontrakt kelganda biz vizamizdan kopiya beramiz. Keyin universitetdan ma'lumotnoma, ya'ni haliyam biz studentligimizda talabaligimizni tasdiqlovchi ma'lumotnoma har safar beramiz. Mana o'zi bu oyga bizga ham yangi kontrakt keldi, o'shaning uchun universitetdan ma'lumotnoma olgan edim. Buni ko'rsatmayman, bunday qilib ko'rsataman. Chunki bu yerda ma'lumotlar yozilgan, meni shaxsiy ma'lumotlarim. Endi sizlar universitetga bormasdan turib faqat ishlaydigan bo'lsalaring, birinchi o'rinda davomatlaring tushib ketadi. Ikkinchi o'rinda universitetga bormagandan keyin imtihon ham topshirilib bo'lmaydi. Chunki qanday darslarda o'tirmasdan turib imtihon topshirish mumkin, to'g'rimi? O'shani hisobiga siz universitetdan chetlatilishingiz mumkin. Universitetdan chetlatilganingizdan keyin nima bo'ladi? Universitetdan chetlatilganingizdan keyin birinchi o'rinda ishlab turgan ish joyingizdan ham ayrilishingiz mumkin. Chunki ular yangi kontrakt kelganda sizdan yana yangi ma'lumotnoma so'raydi universitetingizdan. Endi yana kimlardir o'ylashi mumkin, borganimdan keyin o'sha karta pabutasi bor, karta pabutaga ham topshirib qo'yishim mumkin deyishingiz mumkin. Lekin endi karta pabutaga topshirgan taqdiringizda ham ular siz haqingizdagi hamma ma'lumotni universitetingizdan oladi. Misol uchun davomatingizni tekshiradi, o'qiyaptimi, o'zi kelyaptimi, yo'qmi, shunaqa narsalarni tekshiradi. A endi sizni davomatingiz yo'q bo'lgandan keyin, imtihonlardan yiqilganingizdan keyin o'z-o'zidan karta pabuta ham atkaz bo'lib ketishi mumkin. Endi o'ylanglar, ish joyingizdan ayrildingiz, karta pabuta qilmoqchi edingiz, karta pabutangiz chiqmadi. Endi vizangiz tugayapti. Viza tugamasdan siz Polshadan chiqib ketishingiz kerak, O'zbekistonga qaytishingiz kerak. Endi O'zbekistonga qaytib ketishga majbur bo'ldingiz. O'zbekistonga borib turib, yana boshqatdan harakat qildingiz. Keyingi yil yana elchixonaga harakat qildingiz viza olish uchun. Endi o'ziz o'ylab ko'ring. Bir yil kelgansiz bu yerga o'qishga, o'qishga bormagansiz, ishlagansiz, o'shani oqibatida universitetdan chetlatilgansiz. Endi viza olish ehtimoliz qanaqa bo'ladi? Menimcha tushuntirib bera oldim o'zimni fikrimda. Endi hammasini xulosa qilib, bitta qilib aytadigan bo'lsam, birinchi o'rinda sizlarga maslahat berardim, shu iloji boricha o'rni baland bo'lgan, nomdor bo'lgan universitetlarga topshirishga qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, chunki kelajakda ish topishingizga ham ma'lum bir miqdorda u o'z ta'sirini o'tkazadi. Ikkinchidan, Polshaga kelganingizdan keyin ishlagan taqdiringizda ham bu universitetdagi davomatingiz, keyin imtihonlaringizga jiddiyroq qarashni maslahat bergan bo'lardim. Yana qanaqadir savollaring bo'ladigan bo'lsa, shu kommentda yozib qoldirishlaring mumkin. Agar Polshaga o'qishga keladigan bo'lsalaring, menimcha qandaydir ma'noda bu foydali bo'ldi. Agar
Polshaga o'qishga keladigan yaqinlaring bo'ladigan bo'lsa, ularga ham ushbu videoni ko'rsatishni maslahat beraman. Ular ham qandaydir ma'noda foyda olishsa, men bundan xursand bo'laman. Hozir trenirovkam bor, endi zalga ketaman. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, bundan juda ham xursandman. O'zlaringni fikrlaringni yozib qoldirishlaring mumkin. Sizlar qanaqangi fikrdasizlar? Yo Polshadagilar bo'lsa oralaringda yana qanaqa maslahatlar bergan bo'lardilaring. Demak, keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr. Har doimgidek o'zlaringni ehtiyot qilishga majbursizlar. Hammalaringga rahmat kattakon.